dunyoda bo'lganga o'xshash, davlatimizmi Xitoy virusi bilan kurash qilmoqda. Intayin oddiy oldini olish tadbirlari bilan Xitoy virusining tarqalishini cheklash mumkin. Afat dunyoviy, uningga qarshi turish bo'lsa, milliy hal qilish chorasi butun Turkiyani Xitoy virusidan qo'g'daydigan 14 qoida. Qo'llaringizni pat-pat suv va supun bilan eng az 20 sekund bo'yicha uvlab yuving. Yo'talganda va tushkirganda og'zingizni, burningizni bir qitimliq ishiltadigan tozliq qog'ozi bilan yopib oling. Qog'oz bo'lmasa, chaynakingizning ichini ishilting. Qo'llaringiz bilan ko'zingiz, og'zingiz va burningizni tutmang. Soğuq tegib qolgan kishilar bilan orangizda eng az 3-4 metr masofa qo'ying. Chet el sayohatlaringizni amaldan qoldiring yoki kechiktiring. Chet eldan qaytgan bo'lsangiz, tunji 14 kunni uyda o'tkazing. Ziyoratchi qabul qilmang va o'zingiz yolg'iz bir uyda qiling. Bu kishi turayotgan uyga maskasiz kirmang. Turayotgan yeringizni pat-pat havolantiring. Eshik tutqichlari, tozliq uyi, ish ustili degandek davomli ishlatayotgan narsalaringizni kunda tozalang. Lungiga o'xshash shaxsiy narsalarni o'rtaq ishlatmang. Kiyim-kechaklaringizni 60 yoki 90 selsiya graduslik suvda normal sopun bilan yuving. Qo'l ilishib, yuz yıqib ko'rishish va quchoqlash qatorliq yaqin uchrashishdan saqlaning. Kuchli immunitet sistemasi uchun ko'p suv iching. Normal g'izoning, uyqungizga diqqat qiling. Soğuq tegib qilish alomatlaringiz bo'lsa, yashanganlar va so'zilma xarakterli kesamarlarga yaqinlashmang va maska taqmasdan sirtqa chiqmang. Tushmagan qizitma, yo'tal va nafas siqilishingiz bo'lsa, maska taqgan holda bir səhiyyə orqaniga bering. O'zimizni xatarga urmayli, qilishga tegishli ishlarni qilayli. Xitoy virusi xatariga qarshi 14 turli qoidaga rioya qilayli. Unutmang, Xitoy virusi siz oladigan tadbirlardan kuchli emas.